shunaqa odamlarni ko'rgan bo'lsanglar kerak faqat odamlarni qaybini gapiradi faqat yomonini gapiradi haligi ma -oda, mana odam manaqa odam munaqa yaxshi ishlarni qilyapti desa srazi teskarisini gapiradida ko'nglin aynib ketadi haligi odamni oldida shu masalan siz yaxshi siz yaxshiligini ko'rdi yaxshiligini aytsangiz bu yomonini gapiryapti yomonini birov so'ramavdi ikki xil hashorat esga keladi shu o'rinda qaysi qaysi hashorotlar asalari bilan pasha asalari nimaga qo'nadi nimalarga qo'nadi pokiza narsaga pashachi ikkinchi ma'nosi o'zi musulmon musulmon mana talmizu anfusakum lumaza ya'ni bir birilarini masaa qilmanglar degani ikkinchi ma'nosi musulmon o'zi shu mazah bo'ladigan hijolat bo'lib qoladigan uyatga qoladigan ishga o'zi kirishmasligi kerak